Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 31 oktyabr 2022 yil mana Toshkentdan prymoy Moskvaga lapravelamiz chiqib ketdi. Aziz vatandoshlar, ekrandagi nomerga bemalol bog'lanaverasizlar. Adashib qolmanglar. Har kuni Toshkentdan prymoy Moskvaga. Aziz vatandoshlar, bir dona like hatto bosib istaringlar chiqmasin. Agar shu reyslarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, mana Toshkentdan prymoy Moskvaga chiqib ketdi reyslar.